Vilkamda tiqib oling. Vilkani Voy, tiqib. Yo'q, vilkani tiqing, kiradi vilka. Jasur aka. Vilkani Bu. tiqib oling. Besh barmoq bu. Akalar, ukalar, hozir mana сухой arendamizda butun ani kollektiv bilan besh barmoq yasayapmiz. Akam boshchiligida. Besh barmoq. Lekin yo'q, hayvonni o'zi yo'q manimcha. Va mana Bor, o'rdaklar bor, hammasi mana. kaptarlar bor, Ot go'shti bor. Ot go'shti bor, qo'y Lekin go'shti bor. Вообще hozir dahshat bo'ladi. Endi uyga kirganda bilmadim nima bo'ladi-yu. Bobur aka, nima deysiz? Mana shu ishxonani bu vibe-da bu. Vibe. Mana shu bo'ladi. Ishxonada kollektiv ovqat qilib. Bu ovqatni yeb olib nima qilinadi, aka? Bu ovqatni yeb olib ot miniladi. Qanaqa? Aka. Qanaqa ot minasan? Qanaqa ot minasan? Oting onasinikiga ketib qolgan-ku. Bayir minaman, bayir bor, qora ot. Ha, ketib qolgan-ku uyga. Man hayvonni aytyapman, inson aytmayman.